Albatta mashg'ulotda qiyin bo'lsa, musobaqada oson bo'ladi. Shu bois samarqandlik muaytaychilar shu hafta Toshkent shahrida o'tkaziladigan respublika ochiq turniriga qizg'in tayyorgarlik ko'rishmoqda. Tajribali murabbiy Sherali Jo'rayev qolosida o'tkazilayotgan har kunlik mashg'ulotlarda sportchilarning bardoshliligi, kutilmagan zarbalar berish va mustahkam himoyalanishga alohida e'tibor qaratilyapti. Chunki musobaqaga hech bir sportchi tayyorgarliksiz tashrif buyurmaydi. Ringdagi har bir jang mashg'ulotlarning haqiqiy natijasini ko'rsatib beradi. Respublika ochiq turnirida viloyatimizdan 30 nafar sportchi 20 dan ortiq vazn toifasida ishtirok etishi rejalashtirilmoqda. E'tiborlisi, tay bokschilarimiz mamlakat terma jamoasining asosiy nomzodlari hisoblanishadi. Shu bois oldindagi musobaqaga ham kuchaytirilgan tartibda mashg'ulotlar olib borishyapti. 9-15 dekabr kunlari O'zbekiston ochiq turniri bo'ladi. Shu turnirda Qozog'iston, Qirg'iziston, Afg'oniston, Tojikiston, Rossiya davlatlari ham qatnashadi. Shunga qaramay, biz ham sportchilarimiz bilan qattiq tayyorgarlik ko'rib, shu musobaqaga yuqori natijalarni erishishga tayyorgarlik ko'ramiz. E'tiborlisi, O'zbekiston Muay Thai assotsiatsiyasi viloyat mintaqaviy bo'limi sportchilari o'tgan vaqt davomida Jahon Osiyo chempionatlari, xalqaro turnirlarda munosib ishtirok etib kelishmoqda. Temur Jabborov, Doston Ruziyev, Shahriyor Jo'rayev, Mehroj Hamdamov, Farruh G'afurov singari Muay Thai'chilar Tailandda bo'lib o'tgan 16-chi Jahon chempionatida g'olib va sovrindorlar qatoridan joy olib kelishgan edi. Endi ular poytaxtimizda tashkil etiladigan bellashuvlarda ham yuqori sur'atdagi jangovar tayyorgarlikni namoyish etishmoqchi. Chunki sportchilar kelgusi yil mart oyida bo'ladigan dunyo birinchiligida yurtimiz bayrog'ini yana bir karra baland ko'tarishni maqsad qilishgan. Shu bois barcha muaytaychilarimizga yilning so'nggi musobaqasida omad tilaymiz.